Assalomu alaykum. Bizning showroomimiz Yevropa va Osiyodan lyustra, mebel va dekorlarni taklif etadi. Home Interior showroomi 7 yildan ortiq har qanday murakkab loyihalarni amalga oshirib keladi va biz O'zbekistondagi eng yetakchi dizaynerlar bilan hamkorlikda ishlaymiz. Va aynan bizning showroomimiz sizning interyeringizni uslubini yaqqol namoyon etuvchi yechimlarni tanlab beradi. Biz har turdagi interyerlar bilan ishlaymiz. Xususiy uylardan tortib tijorat obyektlarigacha. Interyerni to'liq jihozlash, mebel, yorug'lik, bezak hammasi bir joyda. Faqat sertifikatlangan va sinalgan mahsulotlarni Yevropa va Osiyodagi fabrikalardan olib kelamiz. Byudjetingizga mos yechimlarni tanlaymiz. Obyektni komplektlashda qiyinchilik bo'lsa, yordam beramiz va biz butun jarayonni o'z zimmamizga olamiz. Konsepsiyadan yakuniy natijagacha. Home Interior orqali interyer yechimlari. Loyihangizni uslubi, funksionalligi va talablarni hisobga olamiz. Loyihangizni muhokama qilishga tayyormiz. To'g'ridan to'g'ri bizga yozing.